Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ko'rishlar mumkin, eng arzon narxlarda отбойник larimiz kelgan. Xo'p, akalar, sizlar uchun arzon narxlarda qilib beramiz. 1 400 000 so'm Biotek firmamizga tegishli, 6 oy garantiyasi bilan bo'ladi. Bu 1,5 kilovatli va xo'p, jouveri esa, akalar, 60 jouver bo'ladi va kuchlirog'i bor, 70 jouverli Biotekimizniki bo'ladi. 1700 vatli bo'ladi. Narxiga kelib turadigan bo'lsa, 1 750 000 so'm chiqadi. Va Biotek firmamizga tegishli mana shunday, xo'p, оригинальный 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Mana bu yerda amortizatori bor. Bu nima qilib beradi? Misol, uryapti turganinglarda, biror narsa buzyapti turganinglarda qo'llaringga unchalik нагрузка tushmaydi. Xo'p, narxi kelib turadigan bo'lsa, 1 650 000 so'm qilib beramiz. Va bundan tashqari Rolf brendimizga tegishli, mana shu ko'rishinglar mumkin. Eng arzon narxlarda original firma bo'ladi, akalar. Xo'p, buni, akalar, motor quvvatiga kelib turadigan bo'lsak, 1800 vatli degan, bu degani 1,8 kilovatli degani. Narxi kelib turadigan bo'lsak, 1 350 000 so'm chiqadi. Va Storm brendimizga tegishli, mana ko'rishlar mumkin. Eng arzon narxlarda qilib qo'yganmiz. 6000 vatli, 6 kilovatli bo'ladi va 2800 оборот bo'ladi. Xo'p, buni jouveriga kelib turadigan bo'lsa, 50 jouver bo'ladi. Va bu narsalarimiz videomiz oxirida aytib ketaman. Xo'p, Uragan brendimizga tegishli, ko'rishlar mumkin. Original firma bo'ladi. 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. 2850 vat motor quvvati bo'ladi, misligi bo'ladi. Xo'p, narxi kelib turadigan bo'lsa, 1 250 000 so'm chiqadi. Va Zver brendimizga tegishli mana shunday отбойник imiz bor. 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Mana ko'rishlar mumkin, 550 vatli bo'ladi. Bu degan 505 kilovatli. Narxi kelib turadigan bo'lsa, 1 490 000 so'm chiqadi. Va akalar, Boda firmamizga tegishli bu гайковерт imiz bo'ladi. Bu kichkina varianti va bu katta varianti bo'ladi. Xo'p, akalar, mis отмотка li, 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Motorni quvvati 1050 vatli bo'ladi. Xo'p, narxi kelyapti turadigan bo'lsa, 3 100 000 so'm, 220 ga ishlaydi, akalar. Buni o'sha kattaroq, misol deylik, kattaroq zil yo birorta ballonni yechgani asosan yaxshi narsa. Xo'p, akalar, kattaroq variantini ishlab turgan akalarimiz uchun mana shuni Boda firmasiga tegishli 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Mis отмотка li. Xo'p, motor quvvati 2000 vat bo'ladi. Bu degan 2 kilovat degani. Xo'p, narxi kelib turgan bo'lsa, 3 400 000 so'm chiqadi. 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Kimga shunaqangi отбойник va гайковерт imiz kattasi kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Manzilimiz Qo'qon, Yangi bozor. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin.